Hormanglar, bolalar, yaxshimisizlar? Bugun Ading Svertdan registratsiya qilib o'tib ketamiz. И bonus olishni ham ko'ramiz. Va одноклик ni bosamiz. Promokodimiz F777 yozganimizdan so'ng mana shu 3 ta bagni to'ldiramiz. И registratsiyani bosamiz. Registratsiyani bosganimizdan so'ng, ya'ni robot, mototsikl. Далее. He onang demagir va 64 million berib yubordi-ku bu bonus promokodda. He onangniski. Ha, promokod bonus bermaydi, bermaydi dedim. Mana beradi-ku. Promokodimiz F777 ekranda ko'rsatilgan. O'tib bonuschani olib qo'yamiz astagina. Agar bonus bermasa, shunday depozitni bitta to'ldiring. Depozitdan so'ng bonus berishi 100% u yerda. Qani bitta kristalga pul tiqib ko'rib, qani ishonmayotganlarga bu сказка, pul tushmagan, tepada ko'rsatib turibdi yolg'ondan desangiz, mana 3000 so'mdan. Mana pul rost ekan. U men bu yerda reklama qilganim yo'q yoki сказка pulni ko'rsatganim yo'q sizlarga. 100% bonus beradi. 500 dollardan 1500 gacha berishi mumkin eng kamida. Dollar promokod shu F777, o'tib bonuschani asta olib qo'yamiz. Charchamanglar, ishlangga omad.